Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari. Bugun do'stlar sizlar bilan xo'p, Akfa eshik romlari haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, hozirgi kunda Akfa eshik romlarimiz xo'p, qancha bo'lyapti, narx qancha bo'lyapti, qanday, hammasini batafsil ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, videoni oxirigacha ko'ringlar. Albatta sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Albatta videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, hamda qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yishni unutmanglar. Mana bu oynaga salat deydi. Kvadrat 65 ming so'm. Kvadrat 65 ming. Ko'k o'ynaylamiz. Bu ham kvadrat 65 ming so'm. Mana bu yodiv deydi. Yodiv prosta, ya'ni gitsiz deydi. Bu kvadrat 60 ming so'm. Aha. Mana oq gullik. Bizga polchi kerak bo'lsa bizlar. Aha. Bu derazamiz nech pul bu polchi kerakdi? Faqat o'rtasi ochiladi buni, ha? 880 ming so'm. Mana bu mana zamakdan bo'lar ekan da. Zamak bo'ldi, bacha bo'ldi. 700. Aha. 1200. Agar ikkita go'zi bir xil bo'layotgan bo'lsa, ikkita bo'lib ketadi. 1200. Rangligi 1.5 million. Biz Akfa eshiklarimiz mana eshiklardan boshlaymiz. Xo'p, mana bu eshigimizni ko'rishingiz mumkin, mana. Bu eshikni koreshnevi deydi materialni. Material qanday? Salat oyg'u. Salat oyg'u. Mana shu eshigimiz 950 ming so'm. 950 ming so'm. Gulli bo'ladi. Oynagi gulli bo'ladi. Bir qavat bo'ladi. Oynagi bir qavat, xo'p. 950 ming so'm. Mana ruchkalari ham. Shu originalidan-a? Original. O'rnatib berishlar, hammasi ichida. O'r olib borib o'rnatib berish ichida hammasi. O'sha narx ichida. O'sha narx. Yaxshi. Mana eshiklarida deraza. Derazalarimiz. Bu ham shu zalat edi. O'rtadan bitta ochiladi, o'rniga bir qavat bo'ladi. 8 ming so'm. 8 ming so'm. Bu ham shu olib borib o'rnatib berish bilan. Agar padakoyni qo'ydiraman desa, bitta padakoyni shu koreshnevda 130 ming so'm. Padakoyni bilan 130 ming so'm qo'shiladi, ha? 930 ming so'm. Ha, 930 ming so'm. Ha, buni ham ruchkalari. Haqiqiy o'ziniki mana. Original ruchkalar. Agar mana bu derazadan qo'yaman desa, bizga polchikali bo'lsa bizlar. Bu derazamiz nech pul bu polchikalisi? Faqat o'rtasi ochiladi buni, ha? 880 ming so'm. Mana bu 800. Siz o'rtani bekitib, polchikani o'zini ochib qo'yasiz. Ha. 880 ming so'm. Padagoniga bilan qancha bo'ladi bu shunda? Padagoniga 1 million so'm. Padagonliklari bilan tayyor olib borib o'rnatib berish bilan. Xo'p, mana portichkamiz qancha deysiz? Portichkamiz 250 ming so'm bo'ladi. Bular patronga, do'stlarga, do'stlarga. Oynagi gulli bu ham shu bir qavat. 250 ming so'm. Ha, mana derazalarimiz. Derazalarimiz oq. Bunday ham oq bo'ladi. Ikkita ko'zi bittasi ochiladi. 560 ming so'm. Ha, bunisi 560. Agar padakoyni qo'ydiraman desalar, 640 ming so'm. Ha, 640 ming so'm bo'ladi. Nari chekkadagi derazamiz, uchta ko'zli derazamiz, oynagi oq bo'ladi, bir qavat, o'rtadan bitta ochiladi. 720 ming so'm. 720 ming so'm. Agar ikki qavat bo'ladigan bo'lsa, 150 ming so'm qo'shiladi. Oynagi 2 qavat bo'ladigan bo'lsa, 120 ming qo'shiladi. 150 ming so'm. Ha, 150 ming so'm qo'shilar ekan. Har xil razmerda yasab berishar ekan, zakazga qarab. Mana bu eshiklarimiz bo'lish hojatxonalarga bo'lsa, 750 ming so'm. 750 ming. Oynagi gulli bo'ladi, bir qavat bo'ladi, 750 ming so'm. Xo'p. Endi mana bu yoqda katta derazamiz ham bor. Eshiklarimiz. Katta eshiklarimiz 3 qanotli. 1200 ming so'm. Agar ikkita ko'zi bir xil bo'layotgan bo'lsa, ikkita bo'lib ketadigan bo'lsa, 1200 ming so'm. Rangligi 1.5 million so'm. Jigar rangi? Jigar rangi 1.5 million. Oynagi gulli bo'ladi. Qaysi mana gul mana oynagidami? Mana shu oynagidami?
Mana mana shu oynagidan bo'lib. Yo'q, u qalampir gul deyishar ekan buni. Mana shu oynagidan bo'lar ekan. Mana shu eshiklarimizga. Xo'p, mana bu ham. Uchkalari mana yaxshi original, yaxshisi. Bu ham o'sha xuddi olib borib o'rnatib berishlari bilan ichida. Ha? Mana shu yerda o'zlari mana xohlagan razmerda aytgan zakazingizga qarab yasab berishadi. Xo'p. Tashqarida ham bor-da. Biz tashqarini ham ko'ramiz. Ha, bu eshigimiz. Aha. 700 000 so'm. Bunaqa kalsiy zamok. Buni zamokdan bo'lar ekan-da. Zamok 700 000 so'm. Xo'p. Buni hozirgi derazadan bu. Bu derazam 850 ming so'm ekan. Padagonligi bilan qancha? 930 ming bo'lar ekan. Ha, buni o'ynay 2 qavat-a? E, 1 qavatmi? Ha, 1 qavat o'ynay. Xohlasa 2 qavat ham qilib berishlaringiz mumkin-a? Narx o'zgarar ekan shunda. Yaxshi. Bo'ldi, qomat ishlar. Bo'ldi. Mana o'ynagan. Salat deydi. Kvadrat 65 ming so'm. Kvadrat 65 ming. Kuk o'ynaymiz, bu ham kvadrat 65 ming so'm. Mana bu yodiv deydi, yodiv prosta, ya'ni gitsiz deydi. Bu kvadrat 60 ming so'm. Aha. Mana oq gulli. Mana oq gulli, bu kvadrat 50 ming so'm. Kvadrat 50 ming so'm. Mana oq prosta, o'ynaymiz kvadrati 30 ming so'm. Pastdagi gulli o'ynaymiz, hammasi 60 ming so'mdan kvadrat. Kvadrat 60 ming so'mdan mana. Biroq asosan eshiklarga ishlatiladi. Qiyin.